Xabaringiz bor, Sog'liqni saqlash vazirligining 1003 qisqa raqamli kol markazi tashkil etilgan edi. Fuqarolar tomonidan kelib tushgan murojaatlar va ularning tahlili natijasida kol markaz negizida onlayn poliklinika tashkil etildi. Mamlakatimizda Sog'liqni saqlash vazirligi tashabbusi bilan ishga tushgan shifokordan so'rang onlayn loyihasi o'zbek va rus tillarida faoliyat olib bormoqda. Ta'kidlash joiz, ushbu loyihadan foydalanish uchun www.eskdoktor.uz saytida ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Shundan so'ng shifokor bilan audio yoki video muloqot qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Siqilish belgilari bu asosiy o'sha bolada o'sha chog' sohasidagi shishda og'riq kuzatiladi, og'riq. Terisi yana qizarib ketib qoladi. Bola bezovta bo'ladi. Tibbiy tana harorat ko'tarilishi mumkin, mana shu asosiy belgilar mana shu bo'ladi. Onlayn poliklinikani tashkil etishning asosiy maqsadi shundan iboratki, bu bevosita fuqarolarimiz tomonidan o'z turar joyi bo'yicha poliklinikaga murojaat etishdan avval yoki murojaat qilmasdan turib, mana shu onlayn imkoniyatdan foydalangan holda, bu telefondan, planshetdan, kompyuterdan foydalangan holda eng sodda, eng oddiy brauzerlar orqali bog'langan holda onlayn video aloqa orqali turli shifokorlardan maslahat olish mumkin. Onlayn poliklinika 24 soat davomida vatandoshlarimizga xizmat ko'rsatmoqda. 200 dan ziyod malakali shifokorlarimiz 3ta smenadan iborat ish vaqtida o'rin almashib faoliyat olib borishyapti. Shifokor tomonidan berilgan mana shu tavsiyalar asosida uy sharoitida kasallikni profilaktikasi yoki yengil ko'rinishda kechishini oldini olish, og'ir shakllarga o'tib ketmaslik choralari ko'rilishi mumkin. Mana shu onlayn poliklinikada Toshkent pediatriya tibbiyot institutining endi poliklinika sharoitida mavjud bo'lgan terapevt, xirurg, akusher-ginekolog, otorinolaringolog, yuqumli kasalliklar bo'yicha mutaxassislar, infeksionistlar, oftalmologlar va albatta pediatr shifokorlari tomonidan onlayn maslahatlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan birgalikda zaruriyatdan kelib chiqqan holda turli mutaxassisliklar bo'yicha shifokorlarimiz mavjud va ular o'zlarini onlayn maslahatlarini berib borishmoqda. Eslatib o'tamiz, onlayn poliklinika xizmatidan respublikamizning har bir fuqarosi foydalanish imkoniyatiga ega. Karantin davrida xizmatlar mutlaqo bepul. Xizmatdan foydalanish uchun maxsus dasturlar o'rnatish talab etilmaydi va internet brauzeriga ega har qanday qurilma orqali foydalanish mumkin.